O'zgarib bormoqda ajib bu zamon. Ko'plarda qolmadi uyatdan nishon. Gunohimiz o'ylab dillarim vayron. Nahotki Xudodan qo'rqmayib qo'ydik. Allohga zikrimiz tilning uchida. Ko'milarmiz har kun sharob ichida. Zinolar qilamiz nafsning kuchida. Nahotki Xudodan qo'rqmayib qo'ydik. Ba'zi ayollarda yo'qdir diyonat. Mayni ichib tunda qilar ziyofat. Er xotin o'zaro qilib xiyonat. Nahotki Xudodan qo'rqmayib qo'ydik.